Tepaqo'rg'onda hashar ikkinchi video mana. Bu qabriston katta joy bu ham. Ikkinchi tomonga o'tdik, xudo xohlasa. Ishlayapmiz mana. Bu tomonlar bor, o'tin oladigan, bu tomonlar bor. Hamma tanishlar mana. Bir qishloq bir-birini taniydi baribir. Bo'laveradi. Ha. Abdubonna akam, Hoji buva, buva, Anvar akam, Dilshod akam, Otash akalarim. Mabodo o'zimizni qishloqlar ko'rib qolsa, Usmon aka ham turibdi. G'ulam akam. Hamma shayda. Bu yoqda glavvrach yuribdilar Bilolxon aka. YouTube'dan topib olasiz aka. Katta dadam ham yuribdi ekanlar mana. Mana shunaqa gaplar.